davriy sistema va davriy qonun 35 test neytral atomda barcha zaryadchalarning yig'indisi 108 ga teng neytral atom degani proton va elektronlar soni teng bo'lgan atom neytral atom Atomlarning hammasi ham elektron neytral demak faqat ionlarda de zaryad bo'ladi ya'ni elektron chiqib ketgan yoki elektron biriktirib olgan bo'ladi demak neytronlar soni protonlar sonidan 9 to'qqiztaga ko'paygan agar neytronlar sonini keling birinchi protonlar sonini yozamiz neytronlar sonini yozamiz va elektronlar sonini yozamiz protonlar soni x bo'lsa neytron soni k plyus to'qqiz bo'ladi aytyaptiki to'qqiztaga ko'p deb protonlarda va elektron soni teng bo'lishi kerak protonga elektro neytral bo'lishi uchun atomda teng bo'ladi har doim elementni aniqlang deyapti barcha zarrachalar yig'indisi barcha zarachalar yig'indisi 108 ga teng hammasini qo'shaman 3 x 9. 3 x 9 108 ga teng demak 3 x barobar to'qson to'qqiz to'qqiz minus bo'lib o'tadigan bo'lsa 99 qoladi bu yerda x barobar o'ttiz chiqadi 33-chi element bu qaysi element daa sistemaga qaraymiz demak 33 uchinchi element bu mishak demak bizga berilgan element mishak bo'lgan x bu nima edi protonlar soni edi agar protonlar soni 33 ta bo'lsa tartib raqamiga proton soni tengligini bilamiz va mana shu tartib raqamidan 33 uchinchi element mishak ekanligini ko'rib bilib oldik